bolla mana hozir bizni jentriga amerikanka farq qo'yganmiz, ikki mana blizhnisiga kishnon qo'ygan, danisga ham kishnon qo'yganmiz. Olachel let ham qo'yib beramiz, ikki mana pastga ham kishnon qo'ygan, bir xil qilib mana osilligi olib ko'rsatamiz. Mana tumanisi, ikki mana blizhnisi, keyin mana danisi. Shu ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma yog'i bir xil bo'lib chiqqan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, shu hamma yog'i kishnon qo'ygan. 4300 talik kishnon qo'yilgan, как заводскойга o'xshab yonadi. Shu gayli ham qitlamaydigan variant. Keyin mana orqasiga o'tadigan bo'lsa, mana salonga ham 66 SV video registrator qo'yganmiz. Karayli ustida polning quvvat hammasini orqada mana optra fari qo'yilgan. Kimga shunaqa mana operativniy qilingan mashina, skromniy qilib qo'yilgan. Shunaqa navrotlik kerak bo'lsa telefon qilinglar. Hammasini chotka qilib beramiz. Zormi?